Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Navbatdagi mavzumuz yog'och konstruksiyalari fanidan yog'och ramalarni loyihalash va hisoblash. Bu mavzuni quyidagi reja asosida olib boramiz. Yog'och ramalarni konstruksiyalari yaxlit yog'ochdan, yilimlangan yog'ochdan, yilimlangan faneradan. Afzalliklari va kamchiliklari, ikkinchisi qo'llanish sohalari. Üçüncüsü statik schemalarının turları, statik anıq 3 şernirli ve statik anıq 2 şernirli ramalar. Ümumi malumatlar, demek ramanın özü ne iken düşünüp alışımız gerek. Rama bu, ham üstün, ham tosunun bırıkması. Demek rama asası yük kotarı üçü yağaç konstruksiyalar turlardan biri hesaplanır. Ularning shakli ko'pgina ishlab chiqarish va jamoat binolariga mos keladi. Demak, mana shu bir qavatli ishlab chiqarish binolariga juda yaxshi mos keladi. Jamoat binolarining masalan sport yo'nalishlaridagi juda katta oraliqlarda masalan yopish mumkin bir qavatli qilib. Bunga ham demak juda konstruktiv jihatdan mos keladi. Rama ustun va to'sinlarning tom yopma va devor konstruksiyalari uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Yon tomondagi demak ustuni bu devar qoplamalari uchun yuqori qismidagi to'sini tom yopma elementlari uchun demak asos bo'lib xizmat qiladi. Lekin ramaga juda ko'p miqdordagi yog'och materiallar talab qilinadi va ular oralig'i 12-24 metrgacha oraliqlarda qo'llaniladi. Chet ellarda o'zlarida xomashyo bo'lganligi uchun bular juda katta oraliqlarni 60 metrgacha oraliqlarni shu ramalar bilan yopayapti. Statik sxemalar bo'yicha ramalar statik aniq va statik noaniq turlarga bo'linadi. Statik aniq va statik noaniq turlarda biz oldin o'zi nima ekanligini tushunib olishimiz kerak. Agar noma'lumlar soni tenglamalar soniga teng bo'ladigan bo'lsa, demak bu holat statik aniq sistema deb hisoblanadi. Agar statik noaniq sistemada bu noma'lumlar soni tenglamalar sonidan ko'p bo'ladi. Shu holatlar demak statik noaniq sistema deb ataladi. Ularning afzalligi shundaki, kesimlar demak rama kesimlaridagi zo'riqishlar poydevorning cho'kishiga bog'liq emas va ularning tuguni yechimlari soddaroq yechilgan. Kamchiligi tugunlarda katta zo'riqishlar hosil bo'lishidadir. Demak, boya oldin ramaning turlarini o'rganib chiqamiz. Mana zamonaviy demak konstruksiya biz hosil qilishimiz mumkin. Ramaga ta'sir etuvchi kuchlar, yuqori qismidan, yon tomonidan gorizontal kuchlar, undan hosil bo'ladigan momentning epyurasi va hosil bo'ladigan, demak, hamma hisoblash uchun zarur bo'ladigan sxemalar ko'rsatilgan. Demak, aytdik biz statik, demak, aniq 3 sharnirli va statik noaniq 2 sharnirli yog'och ramalardan foydalanamiz. İki şernirli demek bükür tayanç tugunlu sxema bir madde statik noaniq hisoblanadi. Demek ikkita pastki tayanç tugunu bükür biriktirilgan yukarı kısmıdagi ikkita joyda şernir bor. Bu sxemanın demek afzalligi rama tosunun üstünü bilen bir kişi joyda ek uch momentinin qiymati nolga teng bo'ladi. Demek şernir biz bilamiz şernirli bog'lanishli joyda momentinin miqdori nolga teng. Demak yuqori qismida ustun bilan to'sinning bir kichik joyida sharnir bo'lganligi uchun xuddi shu joyda momentning qiymati 0 ga teng bo'ladi. Kamchiligi ramada bikir tayanch tugunlarining mavjudligidir. Demak ikkita pastki tayanch tugunimiz bikir holatda biriktirildi. Bikir tayanch tugunlari sharnirli tayanch tugunlariga nisbatan murakkabroqdir. Ikki sharnirli sharnir tayanch tugunli ramalar ham bir marta statik noaniq hisoblanadi. Endi sharnirlarning joyini almashtiramiz. Ikkita sharnirni pastdagi tayanch tugunga o'tkazamizdagi yuqoridagi ikkita demak tugun bu bikir tugun bo'lib qoladi. Bu holatda ham demak bir marta statik noaniq sistema bo'ladi. Ikki sharnirli yelimlangan yog'och ramalar uchta konstruksiya elementlardan, ikki yonida ikkita ustundan va yuqori qismida bitta gorizontal yotuvchi sarrofdan iborat, ya'ni to'sindan iborat bo'ladi. Demak, 3 va 2 sharnirli ramalarning hisoblash sxemalari ko'rsatilgan. 2 sharnirli ramalarni loyihalash,
İki şerneler ham yelimlengen yağ sıramalar üç tekanın strüktür elementten bayağı itibar ettik değil mi? İlk yanda iki de üstün. Ya yukarı kısmında demek iki lasının biriktirici bir de tosun sarrağdan ibaret buladı. Bu endi alohida elementlerden ibaret bo'lganligi uchun oson tayyorlanadi va alohida qismlardan iborat bo'lganligi uchun demak transportda qurilish joyiga olib kelish ham juda oson. Gorizontal sarrovni ustunga mahkamlash juda ham yengil chunki ular sharnirli biriktiriladi. Ikki sharnirli yelimlangan yog' chiramalar bikir tayanchli sharni tayanchli qilib loyihalanadi. Boya aytib o'tdik demak past tomonida bikir tayanchli bo'ladigan bo'lsa demak bikir tayanchli. Agar sharnirlar past tomonda tushadigan bo'lsa, demak bular sharnirli tayanchli qilib loyihalangan hisoblanadi. Ramalarda 3 ta asosiy tugunlar mavjud. Demak, tagidagi tayanch tuguni 2 ta, yonida demak mana bu ustunning oxirgi joyida 2 ta o'stirma tayanch va 3 ta demak 3 sharnirli bo'lgani uchun demak bitta o'sha joyda nima 3 tugun ham hosil bo'lishi mumkin. Demak ramalarni butun yog'ochlardan ham tayyorlanadi. Bunday ramalar yelimlangan yog'och ramalarga nisbatan arzondir. Lekin ularning oralig'i juda kichik, 11 metrgacha bo'lgan oraliqlarda qo'llaniladi. Demak xovonli ramalar ham tayyorlash mumkin. Ramalarning yon tomonidan demak yuqoridagi sarrovning eng past qismida katta miqdorda moment hosil bo'lganligi uchun ana shu momentlarni o'ziga qabul qiladigan xovonlardan ham yon tomonda tayanchlardan ham foydalanishimiz mumkin. Ana shu demak ularning oraligi lekin juda kichik 9 metrgacha oraliqlarda qo'llaniladi. Ikki sharnirli ramalarning ko'rinishi ko'rsatilgan. Demak uch sharnirli ramalar bu statik aniq sistema bo'ladi. Ular xovonli va xovonlar soni 2 tadan 4 tagacha bo'lishi mumkin. Uch sharnirli yelimlangan ramalarning konstruksiyalari mazkur yelimlangan yog'och ramalar kesimlarining kengligi o'zgarmas, ya'ni kengligi mana bu ko'ndalang qirqimining kengligi o'zgarmas. Pastda ham bir xil, yuqorida ham bir xil. Lekin kesimning balandligi momentning miqdoriga qarab o'zgaruvchi bo'lishi mumkin. Moment katta joyda demak, kesimning balandligi katta, kichik joyda kesimning balandligi kichik ko'rilganda yuqoriga qarab demak o'zgarib boradigan holda yasalishi mumkin. Egib yelimlangan 3 sharnirli ramalar 2 ta demak G-simon shakldagi 5 burchakli yarim ramalardan tashkil topadi. Rama ko'ndalang kesimi enining o'lchami o'zgarmas, kesim balandligi esa o'zgaruvchan bo'ladi deb aytib o'tdik. Bu ramalarning afzalligi yirik ramalardan tashkil topgan ramalarni yirishning osonligi va yirish vaqtining kamligi, kesim balandligining o'zgaruvchanligidir. Demak maksimal eguvchi moment bor joyda kesimning demak balandligi katta, eguvchi moment kichik bo'lgan joylarda kesimning balandligi kichik qilib yaratamizda. Demak mana bu yerda demak biz yog'ochni tejab qolamiz. 3 sharnirli ramaning ko'rinishi berilgan. Demak to'g'ri chiziqli rama ustun va sarovlardan tashkil topadi. Bitta rama G-simon 2 ta yarim ramadan iborat. Ikkalasi demak simmetrik ravishda 2 ta G-simon yarim ramani birlashtirib bitta rama hosil qilamiz. Ramadagi eng katta eguvchi moment ramaning o'stirma tugunida hosil bo'ladi. Ularning tekis bo'lganligi uchun to'sin va to'shamalarni o'rnatish va nishoblikni hosil qilish juda oson bo'ladi. Demak, 3 sharnirli rama o'rnatish ko'rsatilgan. Demak, yelimlangan 3 sharnirli rama 2 havonli ramalar 2 ta ustundan, 2 ta o'zgaruvchan kesimli yarim sarovlardan va o'zgarmas kesimli 2 ta havonlardan tashkil topadi. Demak, boya aytib o'tdik, havonlardan ham foydalanamiz. Yelimlangan yog'och tayanch ichki havonli 3 sharnirli rama 2 ta yarim sarovlardan, 2 ta havonlardan va 2 ta ustunlardan tashkil topadi. Xuddi shunaqa havonlari tashqi tomonda ham foydalanishimiz mumkin. Demak, ramalarning umumiy ko'rinishi berilgan. Ramalarni hisoblash, demak, birinchisi geometrik va statik hisoblash olib boriladi. Bu geometrikda hamma o'lchamlari aniqlab olinadi. Shunga mos ravishda, demak, statik
hisobimiz quyidagicha olib boriladi. Demak, parametrlar va tayanch tugunlarini aniqlash ko'rsatilgan ramalarni hisoblash tartibi ramani statik hisoblashda quyidagi tartibga demak albatta rioya qilinadi. Albatta yuqoridan tushayotgan yuklarni aniqlaymiz, hisobiy sxemasini tanlab olamiz va shulardan hosil bo'ladigan M, Q, N epyuralarni aniqlab, ularning qiymatlarini aniqlab, demak, kundalang qismida hosil bo'ladigan zo'riqishlarni aniqlab olamizda. Mana shu aniqlangan asosiy ichki zo'riqishlarning qiymatlariga qarab kundalang kesim o'lchamlari aniqlanadi. Mustaqil ravishda qo'shimcha, demak, o'rganasizlar degan umiddaman. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat.